Kechasi 2da kelsangiz ham indamasinmi? Eski dadangizni yo'qotib qo'yasiz. Kel o'g'lim uyga degan dadani yo'qotib qo'yasiz. Eski mehribon dadangizni yo'qotib qo'yasiz. Jahldor dadangizni yo'qotib qo'yasiz. Chunki ha qo'y endi ishlayapti deydi. He, qayerda ishlayapsiz o'zi? Nimani qoyillatib qo'yapsiz o'zi? Siz sababchisiz xolos. Allohning lashkarisiz xolos. Sizga Xudo beryapti, buyruq bor, shunga berib qo'ygin deyapti. Siz sababchi bo'lib olib kelib beryapsiz xolos. Uni siz yaratganingiz yo'q. Uni siz borib zavodda qiynalib olib kelganingiz yo'q. Dadangizni xijolat qilib qo'yavermang hadeb. Agar olib bergan taqdirda ham dada boru yo'llari qilaman siz. Instagramda portlatib dadamga deb butun qaynota qaynonalarni oldida, hammani oldida dadam umrida mashina minmagan odamga dadaga qo'ysangizchi, qo'ysangizchi, charchamadingizmi mashqliqdan? Mana shunaqa xijolat qilishlardan charchamadikmi? Dadajonimizni endi bir marta keladi dada. Dada sizdan 30 yosh katta, 25, 20 yosh dadani bir achishga qo'ymang. Dadangizni xohlagan ishimni qilsam dadamga bitta mashina olib berib, eski dadangizni yo'qotib qo'yasiz.